Shep, tomoqqa tuxum yutib oldingizmi? O'zi. Oh! Ha, Sardor Mahmadonayev? O'zi bor. Odam podam ekansan, qoshingga bitta tushkir. Nima deyapsiz, amaki? Esingdami 2008-yil Gulbadan to'yxonaga o'g'lim to'yiga borgandik? Hop. Pulini qaytar. Nima qaytaradi? Nima qaytarmaydi? O'g'lim ajrashib ketdi. Ha, o'g'ling ajrashgan bo'lsa bularda nima ayb? Ha, nimaga ayb bo'lmaydi? O'sha kun to'yda qanaqa qo'shiq aytdi? Ajrashdik, bugun bemalol dedi. O'g'lim ham bemalol ajrashib ketdi. Bu shunchaki ijod. O'zinglar so'radinglar, biz ijro qildik. Ey, ijodingga skripka. Aka, bizda pul qaytarilmaydi. Agar xohlasangiz, bironta xizmatingizga borib beramiz. Ha, unda o'g'lim sunnat to'y qilaman, shunga borsin. Bo'lmasa istoriyaga qo'yib sharmandasini chiqaraman. Qo'shdi, qara qo'shdi. Yo'q, bundaymi? Qahva haqidagi qo'shig'imiz tayyor bo'ldi, bir eshitib ko'rasizlar. Kamchilik bo'lsa aytasizlar. Qahva mandan, manzara sandan. Qahva ichmay o'laring hammang. Ey, oya! 95 quruq choy haqida ham qo'shiq ayt. Mandan nima xohlaysiz, amaki? Esingdami o'g'lim sunnat to'yiga borganding, pulimni qaytar. Nimaga qaytaradi? Nimaga qaytarmaydi? Bu to'yga borgandan keyin bobosi o'ldi o'sha to'yda. Nimaga o'ladi bobosi? Ha, bu o'zicha oh deb qo'shiq aytganiga bobosi ham oh devdi, suyak tiqilib o'ldi. Bechora 85 yoshida. To'y ham sig'madi ko'nglimga, pulimni qaytar. Aka, sizga bitta imkoniyat beramiz, qaysidir xizmatingizga boramiz, lekin pul qaytarilmaydi. Unda davay tug'ilgan kuniga boradi. Okey? Oo, sifatli pontisidan yeyapsanmi? San bilasan nima ishni? Yumshoq ekan lekin. Men bolalarimga oldim buni. Sanda bola ham ko'pdir, ha? Artistlarda ko'p bo'ladi-ku. Yo, og'zingga qarab gap. Bari qara naka. Qo'shdi, qara qo'shdi. Perivalmi deyman, ha? Perivalga o'xshaydi. Ey, kamon qo'sh, ey, kamon qo'sh. Ey! To'xtar boshdan, tush bu yoqqa. Obbo. Mana mana kel. Mana kel. Ey, yangam tegding ahrinan ahvolni qara. Nima gap? Jon aka, nima xohlaysiz bizdan, aka? Esingdami o'g'lim tug'ilgan kuniga borganding? Hop, borganmiz. O'sha restoran yopilib ketdi. Nimaga yopiladi? Pastida spa salon ochgan ekan, shunga yopib yuborishdi. Pulimni qaytar, o'g'lim siqilib qoldi. E, o'sha bexosiyat o'g'lingizni chaqiring bu yoqqa. Mardon, manaqacha ke o'g'lim, manaqa ke. Ke o'g'lim. Oh. Bu ham kep sani muxlising, bitta qo'shiqni ayt o'g'lim. Qoshi qaralar, ah. Qaysi ansamblga boryapsan? Day, pulimni qaytar. Aka, bizda pul qaytarilmaydi. Onasini. Bu dunyoda ikkita narsadan pul olib bo'lmas ekan. Birinchisi Shvetsariya bankdan, ikkinchisi artistdan. Ey, qoshingga bitsin. Ota, ovozim qaytdi. Bitta Ayt. Qoshi. Barangni.